Assalomu alaykum obunachilar, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlar, YouTube ishqibozlar. Aka ukalar, yangi qo'zichoqlarimiz keldi, barra qo'zilarimiz. Mana sarig'idan keldi, sarig'idan so'ragan aka ukalarimizga qo'chqorlar dahshatlari. Yengilgina qo'raga tashlab boqaman degan aka ukalarimiz 7 dona mana sarig'idan, go'zalidan, quloqlari ham, dumbalari ham juda kelishganidan mana. Mashalloh. Like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, rivojlanishiga hissa qo'shsalaring xursand bo'lamiz inshaalloh. Xo'p, hafta kuniga bugun shanba, 18 aprel 2026-yil. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Nera turib turamiz? Mana aka ukalar, videoni tagi nomerimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilib olaverasizlar. Og'ayni, bular narxi nechi puldan ekan? Kanalimiz yangi. Ha? Yangi bo'lsa endi 4 deymizda, kami bor. Yo, bir yerga oladigan aka ukalarimiz 7 donasi nechi puldan? 1 700 dan berishaveradi. 3 700 dan? Keyin endi balkim bitta qo'limizni olay, oshiydan qo'limiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu qo'ylarimizda 7 donasini bir yerga olaman degan aka ukalarimizga 3,5 dan berasiz. Bor aka. Ha, unda az bo'lib qoladi. 3,5 dan kanal yangi deyapman u. Bo'ldi, sizni kanalingizni rivojlantirish uchun mana shuni 3 600 ming. Bo'ldi, aka ukalar, yo'q, bo'lmaydi. Siz kanalga rivojlanish sizdan hissangizni qo'shgan bo'ladi. mingdan. 3 500 mingdan mana qo'ylar bir yerga bor aka. Bor aka. Obunachilar, barakasini oldik. Inshaalloh nomerlarni qoldiramiz. Ishlari zo'r. Xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi. Bir hafta yeb ichishiga garantiyasi bor. Bo'ldi inshaalloh. Mana qo'ylarimiz hali davomi bor, endi junlari olinyapti, kattalari bor. Akalar, like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunaqa pul yengillaridan chiqarganimizda hamma yeb ichishlari, hamma yo'qlari soppa-sog'. Xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi qo'ylarni. Ana, mashalloh. Eshitilang, ha? Baraka topsin. Mana. Baraka topadigan qo'ylar ekan o'zi. Mana aka ukalar, bu birinchi partiyamiz, hozir qoralaridan, bu ikkinchi partiya qoralaridan chiqaramiz hozir. Mana bu ikkinchi partiyasi qoralaridan, kashtanlaridan so'ragan aka ukalarimizga mana puli yengillaridan. Qo'ylar mana, mashalloh. Akalar, like bosib, kommentariyaga otangga rahmat yozib qo'ysalaring, xursand bo'laman. Raketa dumbalaridan boqaman degan aka ukalar. Nizomjon, bular pullari qanaqa ekan? Pullari nechi puldan bo'ladi? Bular endi olib qo'y 3 400 mingdan beramiz. 3 400 mingdan? Bo'lmaydi bu kanalga yangi deb 3 marta qaytardim. Bu sizni kanalingiz Qo'lni bering. rivojlansin deb. Mana qo'ylarni obunachilarimizga 100 mingdan o'tib berasiz. Xursand bo'lasizmi 100 ming? O'tib beraman. 3 300 mingdan. 50 minglik olib ololmassiz siz. 3 million bor baraka. 3 300 mingdan obunachilar. Mana Yeb ichishlariga garantiya. bir hafta yeb ichishiga garantiya. Bir hafta garantiya yeb ichishiga. Mana mashalloh. Barra qo'ydilar. Mana aka ukalar, keyingi videolarda ko'rishgunimizcha xayr, telefon qilaverasizlar, inshaalloh zo'rlaridan chiqarib boramiz. Sunnatiga yana o'tib beramiz. Ketdi qo'zilar.